Assalomu alaykum hammaga. O'zbekiston Coca-Colani ichyapsiz. Ichganda ichib bo'lib, yopmasdan oldin ustida xonali, necha xonali shu kodlarni kiritasiz. Sonlarni aralash, harf aralash shularni kiritib o'yinda qatnashasiz va bu yerni skanerlaysiz kichikkina va botga o'tasiz. Botdan manzilingizni kiritasiz, viloyatingizni va raqamingizni kiritasiz hamda botga shu so'rovnomalarga qatnashib, tangalar yig'asiz va do'stlaringizni Telegramdan chaqirib ulashganingiz uchun ham 10 tangadan beriladi. Albatta qatnashing. 10-yanvargacha aksiya muddati, shungacha yuborib va tanga yig'ib o'z sovrinlaringizni shu yerdan olishingiz mumkin.